Assalomu alaykum, sevimli bolalar, yaxshimisizlar? Men sizlarga bugun bir kitob o'qib beray. Bu kitobning ismi-chu Lola tish cho'tkalashga bek usta. Mana bu bo'lsa Lola. Lolaning bir oq va qora rangli ishti bor. Har kuni Lola tishini cho'tkalagan chaqda ishti uning yiniga kirib, ko'rishni yaxshi ko'rdi. Endi Lola tishini qanday cho'tkalaydi-ki? Qarab boqaylar. Kitobimizni ochaylik. Bu bo'lsa Lola, bu bo'lsa uning iti. Lola tishini o'zi cho'tkalaydi. Uning bir chiroyli ham pokiz muncha uyi bor. Lola tishini cho'tkalaydigan chaqda muncha uyiga kirib, oldi bilan tish cho'tkasini oladi. Agar tish cho'tkasiga qo'li yetmay qolsa, ishda uningga yordam qiladi. Lola tishini cho'tkalaydigan chaqda oldi bilan tish cho'tkasini ozroq yo'l qiladi. U vannaga kirib o'tirib, jumakdan suv chiqarib, cho'tkasini yo'llaydi. Onundan keyin tish pastasini mijib chiqarib, cho'tkasining ustiga qo'ydi. O'jan ba'zi chaqlarda tish pastasi bek jiq chiqib ketib qoladi, lekin hech qisi yo'q. Lolaning tish pastasi bor-ku, bek mezlik. Shunchalik mezlikki, Lolaning uni yevog'isi kelib ketadi. Lekin tish pastasini yesak bo'lmaydi, shundaqmi? Itining yevog'isi kelib ketadi, og'zidan sho'lgaylari eqib ketadi. Lekin tish pastasini yeyishga bo'lmaydi. Lola tishini qandoq cho'tkalashni biladi. U degan bor-ku, tishini ostini, ustini, o'ngni, solni pokiz cho'tkalaydi. O'zining tishini cho'tkalab bo'lgandan keyin itining tishini cho'tkalab qo'ydi. Yana texi hamma qo'nchoqlarning tishini cho'tkalab qo'ydi. Tish cho'tkalash degan bek muhim. Tishimizni har kun cho'tkalab turmasak, tishimiz og'rib qoladi. Ko'rdinglarmi? U qo'nchoqlarning tishlarining ostini, ustini, o'ng tarafni, so'l tarafni, ichini, tishini pokiz cho'tkalaydi. Lola tish cho'tkalash uchun bek usta. Lola tishini cho'tkalab bo'lgandan keyin eg'izga mag'zobni tükirdi. Pokiz tükirib chiqaraydi. Ondan keyin eg'iziga suv ilib, og'zining ichini pokiz chayqaydi. Oy, ba'zi chaqda suv bekroq jiq-jiq ketib qoldi, lekin hech qisi yo'q. Lola tishini cho'tkalab bo'lgandan keyin tish cho'tkasini joyiga qo'yib qo'yishni hargiz unutib qolmaydi. Bu degan bek muhim. Narsa keraklarni cho'qib joyiga ratliq qo'yish kerak deb o'ylaydi. Ondan chiqib, opasiga deb qo'yishni unutmaydi. Opa, men tishimni cho'tkalab bo'ldim. Apisi oshxonada o'chog'da apisi mehmonxonani supurayotgan yoki oshxonada oldirash tomoq etayotgan vaqti bo'ldi. Shunda apisi nima deydi bilamsizlar? Apisi Lola, siz bek yomonjimi qizim? Tishingizni o'zingiz yuyalaysiz deydi. Shundaq Lolami buni biladi. U tishini o'zi cho'tkalaydi. Lekin tish cho'tkalab bo'lgandan keyin ba'zida muncha uylar sal qalaymaqon bo'lib ketadi. Lekin hech qisi yo'q deydi apisi. Şunun bilan kitobimiz tugadi.